وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Abi ya hayatım bastı donla. Selamet bulayım. Yaxşı var yatma lazım. Zor, ama aziz yakışı. Benim olan. Ben haka ne demek istedim? Ali orada bir şu desez Mahmut Abdülmumun'da çok nelerine eşit durardım. Lakin Ali hak bulsa sizin ne diyeyim olur hemen de yani neler bulardı. Kendisi Ali bulsam Adası ben de ben iş ya yani arzu edeyim adamlara için. Hem de bu da insaf diyorsunlar ki. Amin. Bir de sorum var idi. Savda bu arası Hop. da faydanı kilişle uğradı dediniz. Zarar lakin bu kişiye kadar bulardı dediniz. Şuna Aha. bak. Şu dolayı da bir de hoşlanan pul tutacağını men aytuvdim zararga sherigan bo'laveraman deyavdim bu noto'g'ri bo'larkan da endi to'g'rimi? Zararga sheriklik o'sha tikkan pulli miqdorida-da. Ha, shunaqa bo'ladi. Men pul kutmagan edim u tipa menga pul jo'natganda men aytganman foyda qilamiz deganman zarar qilsak endi yarmini mazut bitta qismini sal bo'ynimga olaman men ham boshini senga yengillik bo'lishi uchun dedim lekin savdoyim zunab bo'lmadi xudoga shukur lekin qayta bunaqa kelishib bo'lmayotganda demak Ha. hech unaqa Agar savdo qilinmagan shu bir marta bo'ldi lekin noto'g'ri nima shartnoma qilingan ekan demak tagi Yo, u bunga o'xshagan noto'g'ri shartnomalar bo'lishi mumkin. Lekin oxiri natijada shariatga muvofiq bo'lib yechim chiqib ketsa, noto'g'ri shartnomalar hammasi bekor bo'ladi. Ilg'o deydi, bekor qilib yuboriladi, shartnomani yurdirib yuboriladi. Endi shartnomani nomlariga bog'liq. Agar sherikchilik bo'lsa, ikkala taraf qaysidir miqdorda pul tikkan bo'ladi. Murabaha bor, musharaka bor. Endi muzoraba bo'ladigan bo'lsa, bir taraf pul tikib, ikkinchi tomon mehnat qiladi. Ana shu vaziyatlarda Shunaqa bo'lgan edi. muzoraba Shunaqa bo'lgan uchun edi. ishlagan Men odam pul qanday to'lamaydi. o'zim qiladigan bo'lganman edi, u pul tutgan edi. Uzr olma gapingiz bo'lgan. Ovoz Ya, juda ham bemalol. kelmay qoldi. Tugatdi deb Sağ bo'ling. o'yladim. Yani bitta savolim bor edi, ustoz. Meni ismim Azizbek o'zi. Haligi ko'pchilik Aziz deb chaqiradi. Hop. Shunga ismini o'zgartirmoqchi edim, lekin uni yomon emasmi? Misol uchun qolganlarga yomon bo'lib qolmaydimi? Aziz deb chaqirib qolishsa meni demoqchi Yo, o'zi Aziz degan ismni o'zgartirish kerak degan gap, man bilmadim qayerdan chiqdi. Ba'zilar shu gapni gapirib Yo'q. yuribdi. Ko'pchilik haligi Alloh ismlaridan biri degani uchun men haligi o'zim lekin birov gunoh bo'ladi u bu deb unchalik menga aytgani yo'q-da o'zim shunaqa deb o'ylab qoluvdim shunga so'rab ko'rmoqchi edim sizdan Yo, bo'laveradi. Uning muammosi yo'q. demak shunaqa qilmaydi Yo, hech narsa qilmaydi. yana bitta narsani nima iltimos dedim bu savol emas iltimos qilib ko'rmoqchi edim agar Xo'p. ma'lum Xo'p. Bir kuni yaqinda shu desangiz ustozim ko'pchilikda bunaqa holat bo'layotgani meni ham tushimga kirib qoldingiz bir ajoyib o'zimizni qishloqda yurgan ekanmiz siz bilan birga men o'zi andijonlikman marhamat degan joydan andijonda xullas yaqinda shu sovni jo'natgan qizimga endi tipa uylanib shunaqa to'ydan keyinroq holat ekan kiribdi uyda o'tiribdi aytgan shunaqa bir chiroyli nima bo'libdida shunga bir iltimos qilmoqchi edim agarda qizni hali javobini aytishmagan edi yaqinda jo'natdim endi xudo xohlasa aniq bo'ladi agarda olib qolsam to'yga o'ziz bormaysizmi demoqchi edim bir İnşallah. ajoyib sizga bir rohim baland to'g'risida bunaqa ko'p bo'lmagan siz eshitishni boshlaganimga o'zi aslida to'g'risini aytish kerak atak Allah besh nasip olti oydan kısa, beri inşallah. eshitaman İnşallah. Nasip olsun. Allah tanlagan juhdi halolingizni dünya ahirette baxtingizga sebep çıksın. Dininizin yarmiga Allah Teala azu kuvvet, gözünüzde kuvanç, zürriyetlerinizin bahtiyar anası buluşunu nasip kılsın.
Ko'ramiz vaqtga qarab, duolarda eslab turamiz. Hozir yuqoridagi aziz ismi to'g'risida ozgina to'xtalib o'tay. Aziz ismi o'zi arab tilida azzaza yuazzizu azizun lug'atdan olingan. O'zbekchaga tarjima qilganda sharafli, obro'li, martabali ma'nolarni beradi. Al aziz Alloh subhanahu va taologa nisbatan ism sifat ham deyiladi. Çünkü şaraf, yani martaba manasıdır. Allah subhanahu wa ta'ala mutlak galib bugün zat. Şimdi ondan iktibas sıfatıdır. Bir bendeğe nisbeten aziz ismini koysa, boladı mı dese? Boladı. Bunda haraç yok deydi ulamalar. Ne demek dese? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah ta'ala Yusuf aleyhissalatu vesselam'ın kıssasıdır. İmra'atul aziz degen. Aziz'nin hatını degen. Ya'ni imro'atul aziz o'tta sifat ma'nosida ishlatilgan, ya'ni Misrning azizi, sharafli insoni ma'nosi bor, lekin zohirdan imro'atul aziz deb aziz ismini bandaga nisbatan ishlatyapti Alloh taolo. Qur'onda oyat turibdi. Va bu aziz ismi mana shu ma'noda, o'sha ismga munosib, iymonli, pokiza, e'tiqodli, mard, javob mard sharafli inson bo'lishlikka harakat qilish, ismiga munosib o'zini musammosini tashib yurish, ismiga loyiq inson bo'lishga harakat qilish masalasida bu ismni farzandlarga qo'ysa bo'ladi. O'g'il bolalarga aziz, buni qiz bolalarga aziza deb qo'ysa ham bo'ladi. Aziza ismi ham joiz ismlardan hisoblanadi. Tushunarlimi? To'liq tushuntirdingiz, rahmat. Salovat bo'ling. Alloh rozi bo'lsin. Yana bir dona sal kichikroq nima bor edi. Men hozir Rossiyada shu bitta avtosalonda ishlayman, ustoz. Bu yerda klinikcha polirovka shunaqa tayyorlov bo'ladi-da sotuvga. Shu joyda 3000 dan har bitta mashinasiga beradi menga. Men qo'limda ishlagan bolalarga, hinchga qilgan odamga 1200 dan pul beraman. Nima desam bo'ladi? O'zi qanchadan bersam berib ishlataver degan buni nimasi bor boshlig'imizni misol uchun. Lekin men misol uchun Himskiyani o'zi bo'lsa 1.5 ming olamanda, unga Himskiyaga 1.5 ming beraman. Lekin Polirovka Himskiyaga bo'lsa 1200 dan ber deyapti akam. Oldim men 1.5 mingdan berib odam ishlatardim. Aslida joiz mumkinmi deb so'rab ko'rmoqchi edim shuni. Bunga o'xshagan narsalar kelishuv asosida bo'ladi. Sizga berilgan joy va o'sha joydagi kelishuv shartnomalar asosida bo'ladi. Asosiy qoida yolg'on gapirmaslik va taraflarning roziligi. Yolg'on gapirmasdan taraflar rozi bo'lishligi. Masalan, ba'zi narsalarni biznes taynasi siri sifatida aytmaslikka haqqingiz bor. Yolg'on gapirmaslik uchun qanchadan olyapsiz, qanaqa pul topyapsiz, birovga aytishga majbur emassiz. Lekin mabodo aytish zarurati tug'ilsa, mabodo aytish zarurati tug'ilib qolsa, unda rost gapirish kerak. Aytish zarurati tug'ilmasa, aytish zarurati tug'ilmasa, so'ragan taqdirda ham aytkingiz kelmasa, aytmayman deyishga haqqingiz bor. Yolg'on gapirmaslik kerak. Va berayotgan, ishlatayotgan odamingizni ajri misliga o'xshagan o'sha vaziyatga ko'ra kelishuv asosida ishlataverasiz, joiz bo'ladi. Men shunday qilib ishlatyapti, hozir endi yaqindan beri shunaqa bo'lyapti. Men oldin faqat akam bilan ishlardik, odam ishlatmasdik-da qo'limizda. Faqat o'zimiz, dadam, akam o'zimiz ishlardik. Ishchi yo'q edi. Keyin akam nimasi dokumenti tugab ketib qoldi, dadam zapret bo'lib qoldi. Xullas o'zim qolib ketib qoldim, iloji yo'q, ikkita ishchi oldim. Bittasi menga nimasi yo'q hozir, oldin ikkita himsiyada ishlayotgandi, hozir bittasi mo'ykada ishlayapti. U menga daxli yo'q, o'zini oyligini oladi, u bilan aralashmayman. 50 ming oylik, 50 ming oyligini oladi. Mana shunday to'g'ri bergin deyman boshliqqa. Boshliq aytgan bizga, xohlasang 500 so'mdan ber, xohlasang 1000 so'mdan ber rubliga. Qanchadan bersang ham o'zlarining kelishib ishlatishaver odamda degan. Hozir shunga akam aytdi, 1.5 mingdan berishimiz kerak, 1.5 ming narx bo'lib berdi desam, yo'q, o'zi aslida 1.5 ming narxi yo'q dedi. Prosta himchisiga o'zi bo'lib qolsa, yo'qsa payrovga o'zi bo'lib qolsa 1.5 ming olamiz, lekin o'zi aslida payrovga qimmat yuradi himchisiga, chunki ko'p joyda qilinadi deb menga shuna deb tushuntirdi. Ammo men
Hozir qo'limda ishlatayotgan ishchimga o'zi boshida kelishidan aytdim, 3 mingdan shunaqa olinadi. Shunaqa shunaqa, yana qo'shimcha mondaqa kirasiz, mayda suda ishlar bo'lib qolsa unga deni pul beraman, lekin kimsiga ham 1200dan ber deyapti akam. Shunga rozimisan desam, o'zimni oshnam shu do'stim kelib ishlayapti. Shunaqa kelishib ishlayapmiz, lekin o'zi rozi ham yo'q. Nima desam bo'ladi? Hech narsani men berkitmasdan olay, ochiq ish qilishni yaxshi ko'raman. To'g'risi bir ishlatgan edim, faqat 1,5 mingdan berib ishlatganman bir orada. Просто u ketib qolib, yana akam bilan o'rtada ishlab, u hech qancha payt ishlamagan. Hozir yoshlam mana endi mana shu bir oydan beri, bir oy bo'lib qoladi dedi, endi ishlayapti. Boshqalarga ham savol berish. Boshqalarga deydi akam, shunga men 1,5 mingdan bermasam to'g'ri bo'lmay qolarmikin dedim. Kelishuv bilan bo'lar ekanda demak, qanchadan naqd belgilangan bo'lsa ham, buyoqda boshqamiz bizga o'zlarining xohlagan narxingda to'lash degandek. Ha, bo'laveradi. Rahmat, Alloh ajr bersin ishlaringizga ravot. Sağ bo'ling, xo'p. Mavzuga oid savol.